Распаковка чек yoki Back to University, birinchi qism. O'qish boshlanishiga ham ozgina qoldi va mani Xitoydan zakaz qilgan, trillion yil kutgan narsalarim ham va nihoyat keldi. Birinchi ochgan korobkamdan shunaqa asal suvidish chiqdi. Aslida menga yozda shunaqa suvidishlarda, qishda esa termoslarda ichimliklarimni olib yurish yoqadi. Birinchidan, qulay va эстетичный ham ko'rinadi. Ikkinchisi, shunaqa oddiy qora baza. Ishoninglar, sifati ham, tikilish uslubi ham menga juda yoqdi. Kiyganda asal turishini qaranglar. Keyingisi shuni oq rangi va qo'lida пышный фонарик i bor. Уже примерный obraz ham yaratib ko'rdim. Bunisi bo'lsa tortmalarni usti chizilib ketmasligi uchun maxsus g'ilofcha. Sifati просто супер. Navbatdagi paketikdan shunaqa chiroyli ro'mol chiqdi. Saytda ko'rganimni o'zidayoq yoqtirib qolgandim. Materiali ham shunaqa yumshoq. Keyingisi lab uchun qalamlarga точилка va shunaqa asal заколочка lar. Sizlarga men haqimda bitta fakt. Yoshligimda nuqul зонтик yo'qotib yuraman. Yaqinda ham bittasi yo'qolib qoldi. Shuning uchun bu safar kichkinagina и компактный sini sotib oldim sumkaga sig'ishi uchun. Bunisi eng oxirgisi va eng uzoq kutilgani. Videoda ham qanaqa premium качество da kelganligi bilinib turibdi. Asosiysi, ichiga hamma narsa sig'ib ketar ekan. Shu bilan mani o'qish uchun olgan narsalarim распаковка si o'z nihoyasiga yetdi. Sahifamga obuna bo'lib qo'yish yodingizdan chiqmasin.